Bugungi mavzuyimiz juda ham dolzarb. Shuning uchun reklama va boshqa umuman keraksiz narsalar qo'ymaydi. Siz esa klass bo'lsak oxirgacha ko'rsangiz bas. Bu voqeani eshitib, yashamayman, etlarim jimirlab ketdi. Nahot oramizda shunday odamlar yashasa-yu, biz bilmay qolsak. Afsus. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Farhod Mahmudjonov. Ona dunyodagi eng e'zozlanadigan zotdir. Ha, albatta. Bizni, sizni, barchamizni dunyoga kelishimizga sababchi zotku axir. Onamizni umrimizni oxirgacha asrab-avaylab, ularni qadrlashimiz kerak. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hozir sizga ona tomonidan 2020 yilda qilingan eng iflos va aqlga sig'maydigan voqeani aytib bermoqchiman. Qisqa qilaman. Organlarning so'zlariga ko'ra, shu yilning 3-yanvar kuni Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan Toshkent viloyati Ohangaron shahridagi Ohangaron temir yo'l bekati oldida tezkor tadbir o'tkazilib, o'sha tomonda yashovchi vaqtinchalik ishsiz GE o'zining 3 oylik chaqalog'i VI'ni $400 xaridorga sotayotgan vaqtida xolislar ishtirokida qo'lga olingan. Hozirda chaqaloq Ohangaron shahar bolalar kasalxonasiga topshirilgan. Iflos onaga nisbatan Toshkent mintaqasi temir yo'l transportida KTB tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Qiziq, shunday emasmi? Bu dunyoda odamlar hamma boyliklarini sarflab Hindistonga, Rossiyaga, Indoneziyaga borib, bola ko'raman deb davolansa-yu, qayerdagi bu odam o'z farzandini jigardan chiqqan farishtasini $400 sotib yuborsa. Ey inson, bu nima degan gap bo'ldi? Bu qanday sharmandalik bo'ldi? Nahot senga Alloh tomonidan farzand berilsa-yu, sen uni arzimagan dunyoviy boylikka almassang. Mayli, u hali chaqaloq ham, hech narsani bilmaydi ham deylik. Lekin ertaga sargina katta bo'lganida seni kasofatingni deb birovni qo'lida xorizor bo'lsa-chi, uni har bir chekkan azoblari uchun narigi dunyoda ming martalab qiynoqlarda qiynalishing mumkinligini bilasanmi? O'zingga la'nat. Agar senga pul kerak bo'lib qolgan bo'lsa, yoki sharoiting og'ir bo'lsa, davlatimizga murojaat qilmaysanmi? Yordam so'rab blogerlarga murojaat qilmaysanmi? Nodon, ahmoq, axir qanday yuraging dosh berdi tanangdan chiqqan farzandingni ikki qo'llab arzimagan pulga sotib yuborishga? Azizlarim, keling shu videoga klass bosib, kommentariyaga u ayol haqida o'z fikrimizni yozib qo'yamiz. So'ra bu video o'sha ayolgacha yetib borsa, qilgan ishidan afsuslanib ketsa, bolasini sotgan odam afsuslanarmikan? Azizlarim, agar shu video 1 million prosmotr bo'lsa, men o'sha ayolni oldiga borib, nima uchun bunday qilganini so'rab intervyu qilishga harakat qilaman. Hech birimiz farzandog'ini ko'rmaylik. Agar shu videoni davomini ham ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana bu past pushkasi so'ngra qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.